Hech bo'lmasa 20 aka olmaydi 20. Men real guring aytib beraman sizga. Hech bo'lmasa siz 20 lab bo'lsa sotishda ko'nglingiz. Ishoning 20 olmaydi. Orqa tomoni yaxshi ekan, oldinlar beg'lar yasalgan. Shunda. O'z mash tomon, o'z ko'rinib turibsiz tomon. Tomni ham old arkasi yaxshi, oldin yasagan ekan. Ayni polikraskada. Ustidan udar yemagan. Oldidan ham yemagan. 2009. Necha pul qilib bera olasiz? Bitta zo'r narx ayting-da, mana bu. Yo, 20 olmaydi. Bilaman, 20 siz ko'nglingiz, 20 olmaydi. Shu olmasdan aytgan narxni biling deyapman-da, u pullar olmaydi. Necha pul qilib bera olasiz? Oxiri. Men o'zim 3 oy bo'ldi 23 ga olganman. Sal Hamshamni oldim. salgina bu hamsayanikida endi. Hamsayanikini sal baland olinadi, iloji yo'qda hamsayanikida. Hamsa bo'lsin deb gapga bala olgan. Gattay baland olgan ekansiz. Mana qarang, hamsa ham shuniki so'kib taylang. So'kmaydi. Ichizga, tashqini so'kmang. Siz hamsa bilan urush qilinglar. Oldini qarang aka, mashina kelgan. Yaxshi. Mayli, qarang, bir narx aytaman. To'g'ri kelsa bersangiz olaman, lekin baland narx. Mayli olaman. 17 million bo'lsa qolsin, polni kraska bo'lsa ham olaman men. Bering 17 millionga olib qolaman. 17, 18 ga ham so'rashdi. Zo'r so'rashibdi-ku. Nimaga bermadingiz? Mashina yaxshi mashina, motor, korobka, hadovoy zo'r. Endi kuzovda polni kraskada. Ayb polni kraska bo'ldi. Yana ham tepalar, shpaklopkalar yorilib qolibdi-da. Juda bir xunuk qilib, motniy bo'lib qolibdi-da. Qarang, stoykalar yasagan. Mana yasalgan. Ha, ichi bilan ekan. Mana shu yerdan kelgan mashina. Nimaga bergan, ezilgan u tomonlari yaxshi. 2009. Bizni balanaganda bu yerda. Siz balanaganda. Mashina zo'rda, faqat kraska. Qisqasi men tushunishim bo'yicha 18 dan kamay bermaysiz. 18 ham so'ragan, hech bo'lmasa mayli o'sha pulga bersiz ham 19 emas, siz 18 dan kamay bermaysiz. Men bilishimcha aniq realni ko'ringda. 19-20 lik mashina emas lekin. Chin buni dodlatib olib chiqsangiz ham. Endi ming yaxshi bo'lgani bilan ham polni kraska desa odamlar to'xtaydi. Bitta to'xtaydi. 2,5 yil chiqadi. Ha, yaxshi ekan tamom. O'zingizdan keyin chiqadi-da, to'g'rimi? Endi 3 oy bo'lgan bo'lsa olganingizga, ha, hali ancha bor ekan. 18 dan pastga bermaysizmi? Bo'layotgan gapda. Bermaysiz ham. 19 emas, bo'lsa siz 18 ga berasiz, naqd bo'lsa. Undan kamay berish niyatingiz yo'q. Ya rosti yuring-da. Unda baland ushlab turgandan foyda yo'q. Men ham shu harakat qilaman shu. Olsam sotishga, kimgadir bir yengillik qilishga. Lekin bu polni kraska unday pulga olmaydi. To'g'ri tushuning, ming yaxshi bo'lgani. Aka, hozir bu birinchi egadan olib bera olish ilojisi yo'qmi buni? General. Birinchiga ketdi Turkiya. Chunki hozir bu sizning muddatingiz o'tgandan keyin kimga bo'lsa ham oldi sotga qolib ketadi undan keyingi. Endi bu hozir kim olsa ham baribir o'zini nomiga qilib oladi. O'zi ega ham hali injiqroq to'g'risi. Ashta 2,5 yildan ko'p keyin chiqadi-ki. O'sha zaxira 2,5 yil bo'ldi. Endi olgan odam bundan keyin o'zini nomiga qilib oladi, xohlasa. Xudo poshsha deng. Endi ko'pchilik birinchi egadan oladi, xohlaydi shu arzon mashinani, keyin sotsam ham bironta yana ham ana bo'lsin deydi. Va qarang. Narxizdan pastga kelib qolyapsiz. Ya 17 bo'lsa olaman, baq 18 dan pastga beraman debdi. Men 18 ola olmayman. Bersangiz 17 million beraman men. Bering. 1,5 so'mga qaramang endi. 17 million umuman zo'r narx so'rab turibman. Mashina zo'r, prosta aybi kraska bo'ldi. Hamma narsasi bor. O'zi muhimi o'shada. Olgan odam hech nima xarajat qilmaydi. Hamma chexol, polik, rul, pul, diska, motor, hadovoy hammasi zo'r. 9. Faqat aybi shu polni kraska. U yetadi o'sha gapni o'zi. Men bitta praktikam yo'q berdim, ishonasiz, 4 oydan beri olgan bo'lsam 20 aka o'zimga turdi-da, qolgan faqat gayga turdi mashina. Shuni ham beraman, shunday polni ta'mirofga qilib gayga tushib kirib chiqadi. O'zim olib chiqaman.
kecha olib chiqdim mashina. 1 oy yotdi. Mana shu yoqqa nimani olay, batalyonni olay. Beri yuboring, hozir yana tiqib qo'yadi. Uyga Nima qilasiz? bozorga qo'yib qo'yaman. Qisqasi bak 18 milliondan kamay berish cho'tdi, o'zi umuman yo'q. Men hozir bu bilan yarim soat gaplashib bir 500 ming qo'shganim bilan ham bermaysiz, to'g'rimi? To'g'risi-da. Men ham xom cho'timni olaman-da. 18 dan pastga bitmaydimi? Bo'lsa 18 undan pastga berishmaysiz, to'g'rimi? Ha, chin-chinaga yuguring. Bermaysiz ham 17 ga. Bo'lmaydi-da. Men sizga boka filla haqidagi bir zo'r anekdotni aytib beraman. Anekdot hammasi manga o'zi. Siz eshitmaganlar so'rashgan. Omon bo'ling. Bermaysiz 17 ga. 1 millionga biron nima o'zgartirsa bo'ladi deysizmi? Yo'q. Bo'lmaydi-ku. Bitta gap aytaman, 18 ga olib qolaylik qolgan o'z nonni qo'yib sotaver. Men nonim 50 cha olaman, 50 cha sotaman aka. Real savdo ko'rib turibsiz-ku. Bo'lsa ham beraveraman. Xo'p. 18 bo'lsa 18 oldim shunisiz bering. Buni ham egasi chiqib qoladi. Xo'p, akalar ko'ringlar. 2009 motor ходовой korobkalari zo'r deyaptilar. Aslijit bo'lgan Matiz. Lux beskansaner, gazi bor. 18 millionga olindi. Kim olsa 18 million 500. Akalar ichimizga Matiz oluvchilar bormi? 18,5 million bo'lsa sotiladi. Agar minuvchi bo'lsa ko'rsin, beraman. Ko'ringlar akalar, kimga talab? Ma, Asadjon, shuna mashinada o'sha qaydada kiravering aka, registratsiya